Cillimsan 60'dan bermedim azmını. Aziz shiferlarimiz hammada ko'tarilishi mumkin bizlarda, lekin baholar pasayadi, xudo xohlasa. Rekamiz 6,5 2,2 5 3,2 11 3,5 Bastırmağa 10'lukdan 18'e çəldi. Xullas, ağac boyunca asortimiz hammasidan bor. YouTube'dan görüp geldim desen ise gelip zo'r narxda. Alaykum YouTube подписчиклari, biza Rus kilesi yana bir filialında taza video olyapmiz. Videoni oxirigacha ko'rsangiz zo'r aksiya qilib beramiz. Hamma uchun manfaatli bo'ladi. O'zi biza YouTube'a ko'p video qo'yganmiz, lekin biza endi o'zimiz kanalni yo'lga qo'ydik. Endi tez-tez video chiqarib boramiz. Shunga men baho qiziq-ku. Shuning uchun vaqtni cho'zmasdan yangi baholar bilan tanishtirib boramiz. Bizani birinchi mahsulotimiz bilan tanishtiramiz yine. Rekamiz 6,5 2,2 qurigan 100% sassan narsa. Bu asosan lish shipra, gipsokardona bo'ladi. Katalog ham yaxshi bo'ladi, elli yaxshi mustahkam bo'ladi siz. Buni bahosi 6000 so'm edi. Degasangiz siz uchun 5,5 ming so'mdan aytib beramiz. Bizlar keyingi mahsulotimiz azbi shifr uchun o'nlik taxtadan yarilgan 5'e 3,2 qurg'an 100%. Bu 7,5 ming so'mdan sotilib turadi. 7 ming so'm aytib beramiz bularni. Ehtiyojim uni aziz ko'rsangiz, bunda chistin 5'e 5'e 5'lik rekamiz ham bor yana. Bizə əz bizə bağlab durmamız səbəbi bizədə azı əz bir şifrlərimiz həmmədə götərilişi mümkün bizlərdə, lekin bahalar pasayadi, xudo xohlasa. Shuning uchun əz bir şifrni, rekalarini и strafillarini ko'rsatamiz. Bizada yana kelib olib yurgan odamlar biladi-da uni. Bizada yuklab berish и 15 milliondan oshsa dastlabki bepul. Haftada 7 gün işimiz. Əvvəl birinci günləri dəm alar edik. Hazır dəm alsız iş yaptıqmız. Gələ verəsilər. İndi şurada bir orunda sizlərə bir strafil göstərib ötəmiz. Strafilimiz 11'e 3,5 6 metr boyu. Ne 2,5 ming dana. Bu 100 ming so'm, 98 ming so'mdan sotilgan. Hozir mana sizlarga 95 ming so'm aytib beramiz. Kelaverasizlar. Bizada bilasizlar, olib yurganlar biladi yine. Ya asatga ya ozroq tovar emas. Biza hammaga yetadigan, ko'rishingiz mumkin. Hammaga yetadigan постоянный ko'p объемli vajdan qo'yib turibmiz yine. Bizada olib yurgan klientlarimiz biladi. Hamma yaxshi vaj qo'yamiz, sifatli vaj. Ya asosga bir siriq vajlar qo'yamiz. Bizada yana qo'l taxtalar bor, yana kelib turibdi. Bizada taxtalarni tekizlash xizmati ham bor. Metri 1000 so'mdan yonib turibmiz. Ko'proq bo'lsa yana ham kelishib yonib beramiz. Yine ko'rishingiz mumkin, ish jarayonlari bo'lib turibdi. Yine yonib turibdi, stanokimiz ishlab turibdi. 6 metr, 4 metr. Bizada yine 6 metrlik 15'e 2,7'lik qo'l taxtamiz yonib turibdi yine shikonkasi. Sifatlarni ko'rsangiz mumkin. 15'e 2,7'lik. Bu 110 ming so'mdan sotilgan. Bundan 105 ming so'mdan chiqib beramiz desangiz. Bu yerda yonish jarayoni bo'lib turibdi. Ko'rsangiz mumkin. Taxtalarimiz soni ko'p, hammaga yetarli kelaveradi. Sifatına bakışım gap yo'q. 4 metrliklar ham bor bunda. 4 metrliklar. 14'te 2,7'likdan yo'l tutdi. 4 metrlik. Ham kelaversalar kelishib beramiz. Zo'r narxda. Bu 15 ağaçımız 4 metrlik. Avval 235 ming so'mdan sotilgan. Hozir kelsan esa 225 ming so'm aytib beramiz. Bizada yana 18'lik 4 metrlik. 16lik, 14lik, har xil assortimentda ag'achlarimiz ko'p. YouTubedan shu ko'rib keldik desangizlar, baholarni qaytib kelishib beramiz. Ko'pchilik aytishi mumkin, bizlarda bu yo'nildi, quvvat qochdi deb aytishi mumkin, lekin nima bo'lmaydi, buni o'zakindadan hamma quvvati. Qayta bir avval yonaman deb qiynalib, mana jo'ralarni aytib, chaqirib, ish qilib nima bo'laveradi. Hozir qarang, chiroyli, zo'r bo'lib yotibdi, yo'nilib tayyor. Xalqimizga yengillik bo'lib turibdi, chiroyli, zo'r, tayyor mahsulot bo'lib kelib turibdi yana. Bizlarda yana листвяк aralash kelib turibdi, 6 metr, 4 metr. Zo'r variantda. Шифер навес lar uchun o'ra qashig'a, bostirmaga 10likdan 18 gacha. 6 metrgina 18lik ag'achlarimiz kelib turibdi zo'r. 15lik, 13lik. Bunda yana 13lik ag'achimiz 6 metrlik. 10lik ag'achimiz 6 metrlik. Bular ham defitsit bo'lib qoladi. Hozir ko'p kelib boshladi. Xullas, ag'ach bo'yicha assortiment hammasidan bor. YouTubedan ko'rib keldim desangizlar, kelishib zo'r narx beradi. Bilsangizlar, avvallar ag'achning chetidan chiqqan горбыль yo siniq nelardan bosar edilar. Hozir xalqimiz uchun bu ham yengillik bo'ldi. Yine горбыль larimiz 7,5 108 7,5 108 4 metr qurg'an 100% sasla narsa. Bu avval 18 ming so'mdan sotilgan, hozir kelsangizlar 16 ming so'm aytib beraman. Bunda 3 metrligi xohlasangiz ham, bunda yana 4 metrligi ham bor. Ko'p, oz emas, hammaga yetadi. Bu 25 ming so'mdan sotilgan, hozir 22 ming so'm aytib beramiz buni. 4 metrlik ekan. 4 metrlik ham, qurg'on ham 100% sasla narsa. Keyin bizda bunda yana bir narsamiz bor. 9 9lik brosimiz yana. 6 metr, bo'yi 6 metr. 100% quritilgan. 100% quritilgan. Tayyor mahsulot to'g'ri ishlatib beraveradilar. Tamam. Bular 230 ming so'mdan sotilib turadi, yasang esa 220 ming so'm aytib beramiz. Ban tarafdan yana ikkinchi etaja qalin taxta solib yurganlar uchun 13,5 3 2 6 metrlik taxtamiz yana. Avval 115 ming so'mdan sotilgan. 13,5 3 2 6 metr 115 ming so'mdan sotilgan, hozir kelsang esa 107 ming so'mdan aytib beramiz. Soni oz emas, yana yetadi, kelaveringlar. Strapi so'rab yurganlar uchun 14 ta 4lik 6 metrlik 14 ta 38 6 metr bahosi 140 ming so'mdan sotilgan, endi kelsang esa 130 ming so'm aytib beramiz. Vajimiz oz emas yana. Shu pastkalar ham shundan. 4 metrlik ham bor yana yanında. 4 metrlikini ham ko'rishingiz mumkin. Bu 92 ming so'mdan sotilgan, 85 ming so'm aytib beramiz 4 metrlikini. Bundan ham qalinidan so'raganlar uchun SB Shipper Pragondan naveslari 15 85 6 metr. Ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Birgalikda ko'ramiz yana. 15,5 qalini 5 uzunligi 6 metr 100% sasla narsa, yani nisbatan ko'rishingiz mumkin. Strapillamizdan assortimentlarimiz ko'p. Bunda 15 5 ikimisi 200 ming so'mdan sotilgan, endi kelsang esa 190 ming so'mdan aytib beramiz. Zo'r narxda. Rasulo, elliroq pol taxta so'rab yurgan klientlarimiz bor. Uni ham ko'rsating. Elliroq taxta so'rab yurgan muxlislarimiz uchun, klientlarimiz uchun 19 qalini 2,5 6 metr 100% qurg'on, 100% sasna. To'g'ri qoqib beraveradi To'g'ri uni. qoqib beradi, tayyor. Bahosi 120 ming so'mdan sotilgan. YouTube kanalimizdan ko'rib kelsalar ancha so'm aytib berasiz. YouTube kanaldan ko'rib keldik desalar 109 ming so'm aytib beramiz buni. 109 ming so'm. 109 ming so'm. Keng assortimentda. Bak, ko'p yana son. Keyin bunda 4 metrlik Shu razmerni 4 shu metrlik. razmerini 4 metrligi Sifatli narsa. sifatli bom qurg'on 100% sosan narsani. 17 ga 2,5, 4 metr. Bu 75 ming so'mdan sotilgan. Endi kelsangiz, 65 ming so'm aytib beramiz buni. 10 ming so'm qaytib 10 ming berasiz. so'm YouTube kanalidan скидка ko'rib etib keldik beramiz. desalar. YouTube'dan ko'rib keldik desangizlar, 10 ming so'm скидка etib beramiz. Endi bizlar eng qiziq joyina keldik. Kuvasachik. Sifatlarni ko'rishingiz mumkin. Yana печать ini ko'rsat. Bu ikki yerdan keladi. Kuvasachik Farg'onadan keladi и Toshkentdan. Bu Toshkentniki, original. Buni bilasizlar, hammada 65, 67 ming so'mdan sotilib turibdi. Bizlarda endi bu, наоборот, 57 ming so'mdan beriladi, lekin sharti bor. Sharti, shiferlik materiali bizlardan olgan bo'lishi kerak. Cillimse 60'tan vermedim azmını. Buni 60 dan bermagan bo'lsangiz, sharti bor. Sharti, Bor. bizlardan shiferlik material olgan bo'lishi kerak. 3 gün elden beri oladı tak. 3 kun elda olgan bo'lsa bo'ldi, 57 ming so'mdan beriladi. Chaqiring klientingizni. Chaqiring klientni. Aksiyamizga keladigan bo'lsak, aksiyamiz Urganchdagi ikki filial ham Qo'shko'pir filialida amal qiladi. Amal qilish muddati 1 maydan 31 maygacha. Endi esa undan ham qiziq yerine keldi. Русский лес mahsulotlaridan tayyorlangan klientlarimizga zo'r sovg'amiz bor yana. 5 o'rindan boshlaymiz. 5 o'ringa bir раскладной yine kursimiz. Bu bolqa ketadiganlar yaxshi biladi buni, zo'r. 4 o'ringa ikki dona kursimiz. 3 o'ringa bir dona stol. Ikkinchi o'ringa bir stol, bir kursi. Birinchi o'ringa ikki kursi, bir stol. Endi buni shartlari oddiy. G'oliblari biza YouTube'da o'tkazib bo'lmaydi. Telegram kanalimizda kuzatib borasizlar. Telegramda o'tkazib, g'oliblar aniqlanadi. Telegram kanalimizni kuzatib boring. YouTube'ni pastida Telegram ссылка sini qoldiramiz. Manzilga keladigan bo'lsak, ko'pchilik biladi, bilmaganlar uchun bizning manzilimiz Maszavodni to'g'risi. Barchangizni Русский лес da kutib qolamiz.